Savollarga noodatiy javoblar. Sigirdan nima chiqadi? Suv. Ammo o'ylayman, kakao. Ikkalasi ham to'g'ri. Okey. Mani ismim nima? Barni. Abdullayevna. Fortichka. Garri Potter kim yozgan? G'afur G'ulom. Odamzod qayerdan paydo bo'lgan? Kenguruni xaltasidan. A, молодец. НБУ ni расшифровка si. Ha, noodatiy banklar o'zbek xalqi uchun. Nogiron bolalar uyi. Voy. Bilmasmidingiz? Biz qaysi sayyoradamiz? Yaqinda ko'chdik-ku. Xo'sh, qayerdan ko'chdik? Pluton, Qayerga ko'chdik? Venera. Ha, to'g'ri. Okey. Venera. Mahrga nima so'raymiz? Kvartira degim keladi, bir ana finikam yetadi degisi keladi. Mushu yaxshi variant bormi? Yoki quyon. Yoki quyon. Qaysi fan yulduzlarni o'rganadi? Black Star. Молодец. O'zbekistondagi eng qimmat mashina. Gentra qora. Ko'k Jiguli. Svetoforda nechta rang bor? Man bittasini ko'rmayman, ikkita. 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 Qaysi ranglar? Benjamin Franklin, Linkolnmidi? Xolos, o'sha. Va, yaxshi, yaxshi. Dunyodagi eng baland cho'qqi. Телебашня. Alpin Gold. Zolushka nimasini qoldirib ketgan? Paypog'ini. Qish bo'lganda, ya? Да.